2021 yılının 28 aprelida 2021-2022 yillari davomida Namangan viloyatining Pop tumani Chodak qishlog'ini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilingan edi. Ushbu qarorga ko'ra aksiyadorlik tijorat asagamankka hududda 3 ko'p qavatli uy qurish vazifasi topshirilgan. Bugun bu ishlar yakuniga yetib bormoqda. Hududda qurilayotgan 3 ko'p qavatli uy uchun Asakabank jami 25 milliard so'm ajratgan. Hozirgacha mablag'ning 16 milliard so'mi o'zlashtirildi. Bu 3 ko'p qavatli aholi turar joy binolari har biri 40 xonadondan iborat bo'lib, 2 yo'lakli 5 qavatdan iborat, jami 120 ta xonadonni o'z ichiga qamrab oladi. Bu qurilish uchun Asakabank tomonidan bugungi kunga jami bo'lib 25 milliard so'm mablag' ajratilgan bo'lib, bugungi kungacha qurilish ishlari uchun 16 milliard so'm mablag' o'zlashtirildi. Qolgan qurilish mablag'lari qilinayotgan ishlar mobaynida moliyalashtirib borilmoqda. Bu qurilish binolari 2022 yili foydalanishga topshirilishi belgilangan bo'lib, aholiga imtiyozli narxlar asosida narxlari belgilanadi hamda uzoq muddatli ipoteka kreditlar rasmiylashtirilishi hisobiga sotilishi rejalashtirilgan. Ko'p qavatli uylarning birinchi qavatida aholi uchun zamonaviy do'konlar, xizmat ko'rsatish shoxobchalari, uning atrofida esa bolalar maydonchasi barpo etiladi. Sifat kafolat standart servis xususiy korxonasi tomonidan shu Chodak qishlog'ida 5 etajli 40 xonadonli dom qurib bitkazish rejalashtirilgan bo'lib, hozirda qurilish ishlari davom ettirilmoqda. 3 xil tipda domlar quriladi. 3 xonaligimiz 57 kvadratdan, 2ta 2 xil 41 va 47 kvadratdan 2 xonali domlarimiz qurib bitkazilmoqda. 2ta domda 200 ga yaqin ishchi xodimlar ish olib borishmoqda. Xudo xolasa Navruz bayramiga topshirish rejalashtirilgan. Umuman olganda Vazirlar Mahkamasining Chodak qishlog'ini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish to'g'risidagi qarori doirasida tumanga investitsiyalar jalb etish va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash orqali hukumat tomonidan umumiy qiymati 279.1 milliard so'mlik 257 ta loyiha amalga oshirish rejalashtirilgan. Xususan, loyihalar ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish, maktabgacha ta'lim muassasalari qurilishi, turizmni rivojlantirish, shuningdek yangi zamonaviy korxonalarga asos solish va qishloq aholisi uchun yangi ish o'rinlarini yaratishdan iborat.